Ushbu videomiz orqali sizga tinchlik ramzi bo'lgan kabutarlar haqida eng qiziqarli faktlarni taqdim etamiz. Kabutarning ko'zlari 1 soniyada 75 ta kadrni qabul qilib oladi. Odamning ko'zlari esa 1 soniyada atigi 24 ta kadrni qabul qilib olishi mumkin. 2-chi jahon urushi davrida muhim xabarlarni yetkazish uchun insonlar kabutarlardan foydalanishgan. Hozirgi davrga kelib, kabutarlarda bu sohada umuman ehtiyoj qolmadi desak bo'ladi. Yoshi ulug' kabutarlarning patlari soni 10 mingtadan oshadi. Kabutarlar soatiga 70 km tezlikda harakatlanishi mumkin. Yer yuzida kabutarlarning 300 dan ortiq turlari mavjud. Kabutarlar o'rtacha 20 yil umr kechirishadi. 2-chi jahon urushi davrida kabutarlarning aksariyati aloqachi sifatida foydalanib kelingan va ko'pchiligi halok bo'lgan. Ayrimlariga o'limidan keyin jasurlik ordeni ham taqdim etilgan. Kabutarlar hayoti davomida faqat bir marta juft tanlaydi va jufti o'lim topgan taqdirda ham boshqasiga qaramaydi. Kabutarlar odamlarning yuz tuzilishini eslab qolishi bilan qarg'adan sira qolishmaydi. Masalan, o'zini ranjitgan odamni eslab qoladi-yu, hayotda qaytib o'sha odamni qarshisida paydo bo'lmaydi. Kabutarlar hatto 500 km masofani adashmasdan topib bora olishi mumkin. Yaponiyada hatto tunda uchish qobiliyatiga ega bo'lgan yangi zot kabutarlar yetishtirildi. Uning afzal tomoni shundaki, dushman uni ko'rmaydi va otib tushira olmaydi. Kunduzi uchadigan yirtqich qushlar unga hujum qila olishmaydi. Kabutarlar bir kecha kunduzda minglab kilometr masofani bosib o'tishlari mumkin. Kabutarning suti bo'ladimi? Bu savolga albatta yo'q deb javob bersangiz kerak. Axir qush suti afsonaviy ertaklarda aytilganidek, anqoning urug'idek gap-ku deyishingiz mumkin. Lekin xoh ishoning, xoh ishonmang, qushda sut bo'ladi. Kabutarlar tuxumi jo'ji ochib chiqqandan keyin bu yog'ga quyuq sut yoki suyuqroq suzmaga o'xshash modda yig'iladi. Mana shu sut bilan jo'jalarni boqadi. Kabutarning ko'rish imkoniyati keng, ko'zlari ham xavfdan yaxshi himoyalangan. U quyoshga tik qarab tura oladi. Biolog olimlarning ta'kidlashicha, kabutarlar yuzlab yillar oldin qirilib ketgan Mavrikiya hududida yashagan dodo qushining yaqin qarindoshi ekan. Dunyo bo'yicha kabutarlarga qo'yilgan yodgorliklar 30 dan ortiqni tashkil etadi. Kabutarning xotirasi hid va landshaftga asoslangan. Bundan tashqari u quyosh yordamida ham aniq mo'ljal ola biladi.